Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? A bu mini futbol, tinni futbol deganlaringcha bir Nozimboy ana bu yerlari bir ubor ketinglar, mana ana bu yerlari yaxshilab bir ubor ketsanglar nima bo'ladi? Futboldan zo'ri yo'q. Hozir ko'rsataman. Ubor ketib bir chiroyli etsanglar mana. Qara ilon katak bo'lib yotibdi mana, musurxona. Mana ko'ryapmisan? Musurxonalari mini futbol, tinni futbol deganlaringcha. Ana shu yerga kelib o'tiran joyingda oylik olaringcha. Sababsiz oylik olib o'tirasanlar, o'rin konditsionering tagida как положено narsa aytasanlar. Hurmatli prezidentimiz ana shunday mana o'tirib olib futbolga taklif etadi, narsa etadi. Ana bunday ilon katak bo'lib yotgan joylari qaramaydi bu mahalladagilar mana. Как положено mana ilon katak turishi, eski holatning ichi. Mana musurxona bo'lib ketadi. Bizlarda bir ekologiya narsa degan o'zi yo'q.